Dasturimiz homiysi Rapm shampunlari. Rapm shampunlari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz. Assalomu alaykum, qadrli futbol ishqibozlari. Yana dushanba kuni sizning huzuringizga chiqib kelyapman. O'zi aslida bu videoni yakshanba tunida dushanbaga o'tar kechasi yozyapman, chunki sharh bo'ldi, xabaringiz bor. Sharh derbi, Madrid derbisi. Umuman haftaning eng asosiy uchrashuvida Davron Fayziyev bilan birgalikda ishladik. Endi o'yinlar ko'pasizlar. 2 kun ichida bo'lib o'tgan uchrashuvlarni bir mavzuga solib chiqishim qiyin bo'ldi, lekin baribir uslubimdan voz kechmayman. Qandaydir mavzu topaman va ularni mana shu mavzuning ichiga tiqaman. Nima qilib bo'lsa ham bir mavzuga olib boraman. Va bu mavzuning nomi yozilgan yozuvda ko'rdingiz, qaytish deb ataladi. Juda ko'pgina futbolchilar, juda ko'p voqealar qaytdi. Dastlabki videoda Angliya chempionati haqida gaplashamiz, Germaniya Bundesligasi haqida ozgina suhbatlashamiz. Shu bilan birgalikda Italiya A seriyasi o'yinlariga ham to'xtalib o'tamiz. Qolganlarga agar o'tadigan bo'lsak, cho'zilib ketadi. Qaytish serialini Angliya Premier Ligasidan boshladik. Angliya chempionatida Shimoliy London jamoalari super o'yin ko'rsatishyapti. Ularning natijalari yuqori. Manchester City va Holland garchi o'zlariga kerakli 3 ochkolarni olib ketayotgan bo'lsalar ham, Arsenal hamda Tottenhamning o'yini zavqli va aynan mana shu jamoa tarkibida o'ynayotgan futbolchilar haqida ozgina suhbatlashamiz. Dastavval Tottenham Leicester bilan o'ynadi. Leicester City umuman qaychi serialiga ham tushar ekan, o'sha yaqin o'tmishiga qaytmoqchi shekilli championshipga bu ketishda. Rodgers, men video tayyorlayotgan paytim hali ishdan ketmagandi, Moyes hali ishdan ketmagandi, balkim video tayyorlangan payt ketib ham qolishi mumkin, chunki sharmandagarchilik. Baribir Angliya chempionatining mana shu mavsumi ko'rsatyaptiki, har bir transfer muhim. Juda ko'pchilik bir qurollanib keldi-da, har bir jamoa o'zining nozik nuqtalariga futbolchilar olib keldi. Leicester o'tgan yili o'zi bir ilmiliq o'yin ko'rsatgan edi va birorta futbolchini sotib olmaslik bilan birgalikda jamoaning yarmi hisoblangan Kasper Schmeichel bilan xayrlashdi va darvozabon hunarlarini ko'rsatyapti. Ushbu uchrashuvda garchi darvozabon hunarlar ko'rsatib bir ikkita gollarda aybdor Elsa'da Son Heung-minning qaytishi dahshat bo'ldi. U mana shu yil hali gol urmagandi va statistika qaraydigan bo'lsak 17 zarba yo'llab bo'libdi mana shu paytgacha. Lekin shu mavsumda 18-chi, 19-chi, 20-chi zarbalarni golga aylantirdi. Keyin yana 21-chi zarbasini yo'lladi-yu gol bo'lmadi. Eng muhimi Angliya Premier Ligasida hamisha bir chiroyli gollar bilan tanilgan hujumchi, ikkita oyoqda ham bir xil o'ynashi bilan tong taratgan hujumchi bu safar 3 ta goldan ikkitasini uzoqdan kiritdi. Fenomenal gollar, qaytish mana bundoq bo'libdi dedi. Tottenham Leicester. Leicester shu qadar zaifki, o'tgan yilgi men sharhlagan, mazza qilgan, siz ham mazza qilgan uchrashuv menchi mavsumning eng yaxshi o'yinlaridan biri bo'lgan edi. Leicester 2-1 hisobda oldinda borayotganda Bergwijn ikkita gol urib super comeback muallifi bo'lgan edi. Ana shuning bir unini ham chiqarmadi. 6-ta gol urib tashladi. Leicesterni hamma yutyapti. Leicesterda bor yo'g'i bir ochko va jamoa championshipga qanchalik qaytgisi kelayotgan bo'lsa, Tottenham dovrug'li davrlarga qaytmoqchi. Dovrug'li davrlarni uncha esta olmaymiz-u, lekin chempionlik kurashida aynan Tottenham kurashadi. Chunki azizlar, Harry Kane gol uryapti. Boshqa futbolchilar ku yaxshi, Kulusevski zo'r. Man jamoa tarkibida o'ynayotgan futbolchilarning tezligi, qarshi hujumga chiqayotgan paytdagi energiyalari ajralib turibdi. Bularning ichida Son Heung-min gol urmayotgandi. Songa nima bo'ldi? Songa nima bo'ldi? Deyotgan edik va Son gollar urishni boshlayapti azizlar. Endi Tottenham kelayotganda qoch raqiblar deyishga asoslarimiz yetarli. Yana bir jamoa, Shimoliy London jamoasi Arsenal Manchester Unitedga
boy berilgan uchrashuvdan so'ng o'z-o'zidan o'zi kelib olishi talab etilgan edi. U uchrashuv bir tasodif bo'ldi yoki o'zi aslini olganda o'sha o'yinda ham o'yin tomonlama Arsenal yaxshiroq ko'ringan edi. Shuning uchun Arteta to'g'ri qabul qildi, muxlislar to'g'ri qabul qilishdi va bu yerga ishonchli g'alabalarni qo'lga kiritayapti va bu yerda ham qaytayotgan futbolchi bor. Jesusning nisbatan anchadan beri gol urmayotgani Arsenal muxlislarini biroz bo'lsa ham tahlikaga tushirib qo'ygan edi. Iya, Jesus buning ustiga Braziliya terma jamoasining o'rtoqlik uchrashuviga tanlangan tarkibidan tushib qolgan edi. Bu nimasi? Dedi va Jesus katta sahnaga chiqdi. Gol urdi. Va ushbu uchrashuvda Arsenal Brentford ustidan muvaffaqiyatga erishdi. Brentforddan alamini oldi chunki o'tgan yili qo'rqinchli ibtido yodingizda bor. Dastlabki turda Brentford bilan o'ynagan, Brentford pastdan chiqqan, 2-0 hisobda g'alaba qozongan, o'yin tomonlama ham yutgan va bu yog'iga Manchester City, adashmasam Chelsea jamoalariga boy berilgan uchrashuvdan so'ng 20-chi o'ringa tushib ketgan edi. O'sha Brentforddan alam olinyapti va alam olinishda Arsenal o'yin tomonlama ham o'zining yaxshi jihatlarini ko'rsatyapti. Manchester City, Arsenal hamda Tottenham hozircha hali Ruscha aytganda sveji, o'zbekchasi barra bo'ladimi bilmaydim. Yaxshi bir kuchga ega. Endi to'g'ri hozir tanaffusga chiqib, terma jamoalar ishtirokidagi o'yinlardan keyin futbolchilar qanday qaytishadi bilmaymiz. Ammo Jesusning harakatlari, Son Heung-minning harakatlari nihoyat mana shu APLda ham Shimoliy Londonning ikki jamoasi o'rtasidagi kurashni ko'rsatishiga ishoralar beryapti. Boya aytib o'tdim, West Ham jamoasi bosh murabbiyi Moyes ham hali bo'shamagan bo'lsa kerak. Lekin Everton bilan kechgan uchrashuvda aslida West Ham yomon o'yin ko'rsatmadi. Everton gol urdi 53-chi daqiqada. Va aynan ana shu gol yagonaligini saqlab qoldi. Gol muallifi Nil Mope, 1996 yili tug'ilgan fransiyalik futbolchi. U Brighton jamoasidan bu klubga olingan edi. Va faoliyatini 3 yil Brightonda o'tkazgan iqtidor ikkinchi uchrashuvda maydonga tushib dastlabki golni urdi. Va Brightonda o'tgan yili 8 ta gol urgan edi, oxirgi golni ancha bo'lib qolgan edi va Nil Mope ham mana shu haftada qaytgan futbolchilar, yaxshi ma'nodagi qaytgan futbolchilar sirasidan joy oldi. Everton 3 ochko egasiga aylanyapti va West Ham past o'rinlarda bormoqda. Endi Germaniya Bundesligasiga o'tadigan bo'lsak, Bundesligada Bavariya qiliq chiqargan, Bavariya g'alati o'ynayapti. Duranglar seriyasidan so'ng Augsburgga yutqazgan qo'ya qoldi. Lekin bu uchrashuvda Bundesliga chempioni fenomenal ustunlikka ega bo'lgandi. Hattoki Lewandowski'ning o'rnini bosish uchun Neuer katta sahnaga chiqdi va biz bilgan Neuer qaytdi deya olamiz. Neuerni maydon markazigacha chiqishga o'rganganmiz, lekin so'nggi daqiqalarda oldinga chiqib yoshlik paytlari golli vaziyatlarda ishtirok etishini ko'rganmiz. O'sha davrlarga yana Neuer qaytadimi deganimizda qaytdi, lekin Augsburg darvozaboni uning ikkita zarbasini qaytarishga muvaffaq bo'ldi. Fenomenal Neuer, lekin jamoasi yutqazdi va Chempionlar Ligasidagi natijasini agar hisobga qo'shmaydigan bo'lsak, Nagelsmann yaxshi ketmayapti. Peshqadamlar safida borayotgan Borussiya Dortmund vakili Marko Roysga ko'z tegdi. Oxirgi payt 90 daqiqalab o'ynayotgan edi. Tuf deb turishgan edi o'zi muxlislar ham. Shu biror bir turnir oldidan Roysni o'ynatmaslik kerak shekilli, muzlatib qo'yish kerak shekilli. Chunki bar jarohat oldi. Yana jarohat oldi va 2 oyga xayrlashdi deyishyapti. Terma jamoaga juda ham zarur paytida navbatdagi katta turnirni o'tkazib yuborishi mumkin deyishyapti vrachlar. Jahon chempionatini o'tkazib yuborgan edi, chempion bo'lgan edi. Keyin Yevropa chempionatini, Jahon chempionatini, Yevropa chempionatini va hozir yana Mundial roysiz o'tishi mumkin. Qanday baxtsiz futbolchi jarohat masalasida nuqul sal qolganda bo'ladi. Lekin Borussiya Royssiz ham g'alabani yulqib oldi va turnir jadvalida
peshqadamlar safida boryapti. Uniondan keyingi o'rinda umid qilamiz, shu Borussiyadan umid qilamiz. Union boshqacha o'ynayapti-yu, lekin baribir peshqadamlik boshqacha, Bavariyaga raqobat taklif etish boshqacha. Buni Borussiya har holda sal bo'lsa ham uddalaydi. Lekin Roysiz sal qiyinroq bo'ladi, ko'ramiz. Yana bir qiziq qaytish haqida gapirmoqchiman. 1992-yil tug'ilgan Jonas Hofmann degan o'yinchi bor, Borussiya Gladbach jamoasi a'zosi. U uzoq yillar München Gladbachda o'ynagan, Borussiya Dortmundda o'tgan. Bir necha yillar oldin, 8 yil bo'lgan adashmasam, ana shu futbolchi bir qiziq qaytishni amalga oshirdi. U onda-sonda gol uradi, lekin dubl muallifi bo'ladi. Leipzig, zo'r Leipzig Borussiyaga 0-3 hisobda yutqazib qo'ydi va mana shu o'yinda aynan Jonas dubl muallifi bo'ldi. Uning statistikasiga qaraydigan bo'lsak, undan bir necha hafta muqaddam Oberhausen bilan kechgan uchrashuvda, bu kubok o'yinida 9-1 hisobi qayd etilgan uchrashuvda 2 gol urgan. Undan oldin Victoria Köln bilan o'ynagan, u ham kubok doirasidagi uchrashuv va unda ham u 2 goli bilan alohida ajralib turgan jamoasi 5-2 hisobda g'alaba qozongan. Vengriya hamda Germaniya terma jamoalar o'rtasidagi uchrashuvda maydonga tushgan, Angliya bilan tushgan va terma jamoalardan oldin bu aprelga, martga to'g'ri keladi. Borussiya Gladbach Hoffenheimni qabul qilgan, 5-1 hisobda g'alaba qozongan va ushbu uchrashuvda Hoffmann 2 gol bilan alohida ajralib turgan. Endi 2 mayga ketadigan bo'lsak, yana Leipzig, yana 3 gol, 2-tasi Hoffmannga tegishli. 5-chi uchrashuvda azizlar u dubl muallifi bo'lyapti. Italiya chempionatiga o'tamiz azizlar. Italiya chempionatiga umumiy olganimizda bir boshqacha shukuh qaytyapti. Boshqacha bir holat qaytyapti. Udinezeda qaytish, o'sha shonli davriga, Di Natalilarning davriga qaytayotganligini ko'ryapmiz. Sottil deb nomlanmış yosh mutaxassis umuman fenomenal qaytishni amalga oshirdi. Udinezeni yarim yilda super darajada o'yin ko'rsatadigan holga olib keldi. Milan bilan uchrashuvdagi natijasi soya solishi mumkin, lekin Milan darvozasiga ham 2 tez gol urgan, keyin Milan comeback qila olgan, 4 gol urgan, lekin keyingi o'yinlarda Roma 4-0 hisobida mag'lub etildi, Fiorentina dog'da qoldirildi, Sassuoloni yutdi va nihoyat Juventus jamoasi bilan kechgan uchrashuvda ham ishonchli muvaffaqiyatga erishdi va oxirida mana ko'rdik, Udinese Inter bilan ham zo'r hisoblashib oldi. Interni ham mag'lub eta oldi. Bu Udinese'ning ishonchli o'tmishiga qaytishi deb ta'riflasak to'g'riroq bo'lardi. Hattoki o'sha yutganidan keyin birinchi o'rinda ham borayotgan edi. Keyinchalik Atalanta g'alaba qozondi, Napoli g'alaba qozondi va turnir jadvalidagi holat sal o'zgardi, lekin Udinese'ning yuqorida borayotganligi bizga boshqa bir holatni taqdim etyapti. Bu jamoa oxirigacha kurash olib boradigandek, Udinese muxlislari paydo bo'ladigandek. Bu qaytishni ham yozib qo'yishimiz kerak azizlar, keyinchalik as qotadi. Lazio jamoasi ishonchli g'alabasini qo'lga kiritdi va endi raqib Cremonese dersiz, bu debyutant jamoa, lekin uni ham ba'zi super klublar mag'lub eta olmayapti, qiynalyapti. G'alaba qozonishsa ham shu uchrashuvda Immobile, biz tanigan Immobile qaytdi. Chiro Immobile bittalab gol urayotgan edi. Boyaga 2 gol uradigan Hoffmannga o'xshab turib, o'zini ko'rsatadigan soati kelish kerak edi va aynan mana shu uchrashuvda biz to'purar Immobile'ni ko'rdik. Immobile bittadan gol urib boradigan bo'lsa, to'purlarni bastaga olib, uni qo'lga kirita olmasligi mumkin. 2 uradigan, 3 uradigan Immobile kerak edi Lazio muxlislariga. Va Lazio asta-sekin Sarri'nin jamoasiga aylanyapti va Sarri jamoasi ichida Sarri bo'lchalar ham ko'rinyapti. Hayron qoldim men atayin bir tahlilini kuzatib chiqqanimda juda ko'p elementlarni o'rgata olgan, singdira olgan va mana shularning barchasida Immobile ishlayapti. Immobile Benzema uslubida ortga qaytib turib, hujumning boshlanish fazasida ham qatnashyapti va 2 gol uryapti. Jamoa 4-0 hisobda g'alaba qozonyapti. Turnir jadvalining yuqorisida bo'lmoqda klub. Lazio ham o'zining davrli davrlariga qaytyapti desak bo'ladi. Immobile top darajasiga qaytishini ham mana shu qaytish rukuniga qo'shib yuborsak bo'laveradi. Di Maria qaytdi.
faqat qanday qaytganligini ko'rdingiz qizil kartochka. Va mana shu qizil kartochka olgan paytida men Juventusning ichki muhitini tushunib yetdim. Va o'tgan videolarimizda ko'p tilga olganim Allegri ketish kerak degandim-ku. Va endi ketish kerakligini menimcha rahbariyat ozgina tushunmagan bo'lsa ham, tushunmagan joyi qolib ketgan bo'lsa ham, o'sha joyini ham to'ldirdi. Chunki lider ya bu yerda Monsaga yutqazib qo'yganda emas, qudratli Monsa deb hazillashgan edik. Monsada Berlusconi, ya'ni Galliani juda ko'pchilik Milanga tegishli insonlar ishlayotgan bo'lsa ham shunga bog'lashyapti. Aslida Monsa unaqa qudratli emas aslida. Juventusda ichki holat juda ham qattiq buzilgan. Juda buzilgan. Buni lider futbolchilarda ko'rishimiz mumkin. Anchadan beri Angel Di Maria maydonga tushmayotgan edi. Vaqti kam, o'ynash vaqti. Tushyapti va muhim pallada raqibning qorniga o'ynayapti. Bu qoringa urish bu aslida raqib futbolchisining qorniga urish emas. Bu zarba o'sha Allegriga yo'llangan zarba. Ya'ni lider tashlab yuboryapti. Viniciusga har doim shunaqa qo'polliklar ishlatiladi. Bunday olib qaraydigan bo'lsak, u boshqacha reaksiya berib, boshqacha holatda javob berishi mumkin, lekin zinhor va zinhor qo'lini ko'tarmaydi. Angel Di Maria ham bunaqa futbolchi emas bilamiz. Lekin uki mana shunday prinsip qo'llayaptimi? Demak, Allegri ketish kerak. O'zi tushunmaguncha ketmasa ekanda, hali ham bilmadim Monsadan keyin qanaqa intervyu bergan, hali o'qish ulgurmadim. Lekin Di Mariyaning ancha vaqt zaxirada o'tirganligi lazaretga tushib qolib qaytishi Juventusning asl yuzini ko'rsatib berdi. Va jamoa yutqazdi, 8-chi o'ringa tushib ketdi. Allegri almashadigan payt keldi, chunki xuddi shunaqa 8-7-chi o'rinlarda borayotgan paytda 10 yil oldin almashgan edi. Conte kelgan edi jamoaga va jamoaning ishlari yurishib ketgan. Hozir ham biror bir murabbiy keladigan bo'lsa jamoaning ishlari yurishib ketadi. Mana Sottini olib kelsin, Udinezeda zo'r ishlayapti, katta pulni taklif qilsa kelishi mumkin. De Zerbi ketib qoldi, endi Brightonga bosh murabbiy bo'libdi. Brighton yana o'sha relsda ketadi. Tuxel turibdi hali ham. Tuxelning telefoni hali ham qo'ng'iroq kutyapti. Nachora Juventus bu ketishda faqatgina chuqurga, jarga sho'ng'ib boraveradi. Jose Mourinho va uning Romasi Atalanta bilan kechgan uchrashuvda aslida yaxshi o'ynab yutqazdi. O'zi biz Roma hamda Atalantada ko'proq Atalantani hujumkor futbolni kutardik, pressingini kutardik, teskarisi bo'lib kelibdi. Hattoki 15 daqiqa maydonga tushgan Eldor Shomurodovning o'zi 3 ta vaziyat bo'ldi. Shoma 3 tasidan foydalana olmadi, bittasida pas berdi, ikkitasida gol ura olmadi. Mourinho qizil kartochka oldi. Mourinho asl holiga qaytyapti. Mana shuni aytmoqchi edim. Qaytish degan ma'noda Shomurodovga bog'lamoqchi emasman. Shomurodovga qaytish temasini bog'lolmadim. Hech qanaqasi Roma zo'r o'ynab turib yutqazayotgan o'yinlarda Mourinho'ning jahli chiqishi turgan gap. Lekin Atalanta o'zgarayotgani, Atalanta to'pni raqibga berayotganligi, to'p nazoratini raqibga topshirib qo'yayotganligini, deyarli pressing qilmayotganligini, kamdan kam hujumlar qilayotganini hozircha tushunmayapmiz. Bu kriz bo'lsa kerak. Baribir Gasperini bunaqa futbolni xush ko'rmaydi. Bunaqa futbol ustasi ham emas u, Mourinho emas, Simeone emas. U baribir o'zining futbolini qurib olguncha mana shunaqa primitiv yo'llardan foydalanib turadi. Mourinho bilmadim qachon qaytadi. Uning qaytishini kutib qolamiz va qaytish rukniga qo'shamiz agar qaytadigan bo'lsa. Napoli San Siroga qaytdi. Va San Siroda Milan nechanchi marotabaki qatorasiga 3-chi marotaba mag'lub eta olmayapti. Napoli San Sironing kushandasi. Mana shu stadion keladi, mazza qilib o'ynaydi. Bu uchrashuvda ham endi Milan juda mag'lubiyatga haqli ham emasdi. Aslida epizodlar hal qildi. Dastlabki daqiqalarda, ayniqsa birinchi bo'limda Milanning asosiy tarkibi to'g'ri tanlangan edi. Spallettini 2-chi bo'limni o'zgartirgani bilan qutlasak, e'tirof etsak, birinchi bo'lim asosiy tarkiblar tushiriladi-yu, mana shu bilan ko'pchilik o'lchaydi. Piolini e'tirof etishimiz kerak. Pioli to'g'ri tanlagan edi, to'g'ri o'ynadi. Lekin birgina Xvichaning o'zi ikki qanot futbolchisiga sariq kartochka olib berdi va Dest yana boshqalar tushishni boshladi. Ular o'yin masalasini hal qilishdi. 2-chi bo'limda hech bo'lmasa durangga tortadigan o'yin ko'rsatgan edi. Lekin Napoli azizlar, Napoli
Xviche bilan birgalikda Diego Armando Maradona davriga qaytayotgandik. Maradona yig'yoqlashyapti endi. Maradona deb stadionga nom qo'yib qo'yishdi va Napoli Spalletti bilan qaytishiga ishonmagandi. Agressiv futbol ko'rsatib qaytayapti. Nozik futbol ko'rsatib, Sarri bol qilib turib o'ynagan paytlari tom ma'noda qayta olmagan edi. Hozir qaytayapti va birinchi o'ringa ko'tarildi. Lider jamoalarni mag'lub etyapti. Milanni uyda yutib kelyapti. Milan anchadan beri mag'lubiyat alamini totmayotgan edi va Milan yutqazib turganda men baribir jamoa durang qilib oladi deb o'ylardim. To'g'ri, darvoza to'sinini ham poyladi. Uchrashuvning so'nggi daqiqalarida adashmasam Tomoriya. Lekin fakt chunki Napoli yutdi. Qiyin uchrashuvda yuta oldi. Spalletti muvaffaqiyatga erisha oldi. Jamoani yaxshi shakllantira olganligini ko'rsatyapti. Italiyada mana shunaqa qaytishlar turnir jadvali oyoq osti bo'lib yotibdi. Hozirgi dastlabki video ham shu qaytishlar haqida edi. Keyingi chempionatlarni bilasiz. Kuchli beshlikda ikkita chempionat qoldi. Yana boshqa holatlar ham bor. Ular haqida keyingi videoda gaplashamiz. U videoni kunning ikkinchi qismigacha taqdim etishga harakat qilaman. Va'da bermayman, harakat qilaman. Hozircha xayr. Salomat bo'ling. Dasturimiz homiysi Rapim shampunlari. Rapim shampunlari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz.